камера назорати остида. Жори йил Қашқадарьёлик 80576 нафар абитуриентлар тест синовларида иштирок этиш учун ҳужжат топширишган ва улардан биламизки, билимлилари, истеъдодлиларигина албатта талаба бўлиш бахтига муяссар бўлишади. Барчаларининг мақсадлари ҳам айнан шу ва улар учун эса доимгидек 3 соат вақт ажратилган. Диққат. Тест синови бошланди. Омад тилаймиз. 3 soatlik vaqt ushbu 180 daqiqa har bir talaba bo'laman deya maqsad qilgan hamyurtlarimizning taqdirini belgilovchi omildir. Chunki abituriyentlarimizga belgilangan normadagi vaqt ham aynan 3 soat. Kimdir tavakkal, yana kimdir puxta bilimlari sabab test sinovlarida ishtirok etishdi. 12 kundan beri tashkil etilgan shaffof, adolatli muhim jarayon 2 vaqtda o'tkazildi. Birinchisida 3360 nafar, ikkinchisida esa 6720 nafar bo'lajak talabalar sinovlarda qatnashdilar. Bilim va malakalarni baholash agentligi Qashqadaryo viloyat bo'limi tomonidan ular uchun sharoitlar yaratildi. Qashqadaryo viloyatida joriy yilgi test sinovlari shaffof tarzda amalga oshirildi. 2024-2025 o'quv yilida ilmli, bilimli, o'z salohiyatiga ishongan abituriyentlarimizgina talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lishadi. Abituriyentlarimiz uchun ruchka va suv tarqatilmoqda. Binolarimizda kameralar tashkillashtirilgan, har bir guruhlar uchun, har bitta guruh uchun ikkitadan nazoratchilarimiz faoliyat olib boryapti. Hamma abituriyentlarimizga omad tilayman. 2024-2025 o'quv yili uchun oliy ta'lim muassasalariga kirish test sinovlari joriy yil 14 iyuldan 28 iyul kuniga qadar o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. 30 iyuldan boshlab esa 2 hafta mobaynida yo'nalish tanlash imkoniyati yaratiladi. Ilmlilargina oliy ta'lim muassasasi talabasi bo'lishlari shubhasiz, chunki bilimli yoshlar yangi O'zbekistonimizning ishonchidir.